Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Gvardiola Neymar'ni nima sababdan rad etdi? PSG'ga tegishli bo'lgan braziliyalik hujumchi Neymar Manchester City'ga qiziqish bildirmoqda. Biroq shaharliklar bosh murabbiy Josep Guardiola tufayli bu transfer amalga oshishi dargumon bo'lib qolmoqda. Goalnashning xabariga ko'ra, ispaniyalik mutaxassis 31 yoshli yulduz futbolchining transferiga qarshi. Guardiola Neymarning maydon tashqarisidagi xatti-harakatlaridan mamnun emas. Braziliyalik ko'pincha turli kechalarda qatnashishni yaxshi ko'radi. Bu esa Pepga umuman yoqmaydi. Neymar 2017-yilning avgustdan beri PSG'da o'ynab kelmoqda. Uning klub bilan shartnomasi 2024-yildan 2025-yil mavsum oralig'ida amal qiladi. Transfermarkt portali Neymarni 70 million evroga baholamoqda. Minoksidillarimizni 5, 10, 15, 16%gacha bor. Ochig'ini aytganda 90% odamga effektini beryapti. 5%lik minoksidillarimizni birinchi o'rinda tavsiya qilamiz yangi boshlayotgan insonlar uchun. Boshqa insonlar uchun 10, 15, 16%dan foydalansa, effektini yanada yuqori darajaga keltirib beradi. Bu mahsulotlarni zakaz berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz. Mijozlarimizga do'konlarimiz bor. Moskvada metro avtozavodski, Peterda metro Sendai Ploshchad bemalol kelishingiz mumkin. Ana xolos, Messidan ikkita variant bor. Ular orasida Barsa yo'q. PSG bilan shartnomasi yakunlanib borayotgan Lionel Messi kelasi mavsumni qaysi jamoada boshlashi hamon mavhum bo'lib turibdi. Jahon chempionining o'zi Barselonaga qaytmoqchi, biroq Barselona hali Messi qaytarish yo'lini topgani yo'q. Kataloniyaliklar La Liga rahbariyatidan transfer uchun rozilik olishi kerak. Buning uchun esa ular moliyaviy muammolarni bartaraf etib ulgurishi talab etiladi. Manbalarning ta'kidlashicha, hozir Messining qo'lida aniq ikkita taklif bor. Birinchisi, hozirgi jamoasi u bilan kelishuvni uzaytirish bo'yicha shartnoma bergan va futbolchining javobini kutmoqda. Ikkinchi variant Saudi Arabistondan Al Hilol har mavsum uchun jahon chempionatiga katta miqdorda maosh taklif qilyapti. Messi bor e'tiborni mavsumni yakunlab olishga qaratgan. Keyin bir qarorga kelishi ma'lum bo'ladi. Manchester City Haalandni Real Madriddan qizg'anyapti. Manchester City Erling Haaland bilan yangi shartnoma imzolamoqchi. Norvegiyalikning amaldagi shartnomasi 2027-yilning o'ziga qadar amal qiladi, ammo shaharliklar allaqachon futbolchiga yangi shartnoma taklif qilgan. Jamoaning bu qarorga kelishiga Madridning Real tomonidan Haalandga bo'layotgan qiziqish sabab bo'lmoqda. Eslatib o'tamiz, skandinaviyalik bombarder joriy mavsum 45 ta o'yinda maydonga tushib 50 ta gol urdi va sheriklariga 8 ta samarali uzatmani amalga oshirdi. Maneni APLga qaytaradigan klub topildi. Chelsea, Bavariya, Vengriya, Sadio Mane xizmatiga qiziqish bildirmoqda. Bu haqida Bayern nashri jurnalisti Christian Falk xabar tarqatdi. Myunxen klubi Mane uchun xaridor qidirmoqda. Avvalroq qizillar futbolchini Osimhenga almashtirmoqchi ekanligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Lekin bu haqiqatdan ancha yiroq ko'rinadi. Sababi Napoli Sadioning maoshini to'lay olmaydi. Senegallik futbolchi Bavariyada 12 million euro oladi. Eslatib o'tamiz, Mane o'tgan yozda Liverpooldan nemis klubiga ko'chib o'tgan edi. Manchester United va PSG Abrahamga qiziqmoqda. Roma Chelsea'dan taklif kutmoqda. Manchester United va PSG klublari Roma hujumchisi Temi Abrahamni kuzatib bormoqda. Gazeta dello Sport xabariga ko'ra, Romaning Milanga uchrashuvini Manchester City va Paris klubi skautlari stadiondan kuzatib borgan. Angliyalik forward ushbu bahsda gol muallifiga aylangandi. Qayd etilishicha, United Wild Wegers o'rniga Abraham nomzodini ko'rib chiqayotgan bo'lsa, Fransiya klubi Yoga Ekiteki o'rniga Temini taklif etmoqchi. Roma klubi Abraham bilan yozda kattaroq mablag' evaziga xayrlashishga tayyor. Rimliklar ko'proq Chelsea'dan taklif bo'lishini kutmoqda. Sababi Abraham transfer bo'yicha kelishuvda uning Londonga qaytishi Chelsea'ga 80 million euroga tushishi belgilangan. Ma'lumot uchun 25 yoshli hujumchi joriy mavsumda 32 o'yinda 8 ta gol va 3 ta assist qayd etgan. Aubameyang Italiyaning top klubiga o'tishi mumkin. Gabonlik hujumchi Pierre-Emerick Aubameyang joriy mavsum yakunida Londonning Chelsea klubini tark etib, Italiya chempionatiga o'tishi mumkin.
Tuttafi Jayjas nashri xabariga ko'ra 33 yoshli gabolli hujumchi xizmatlarga Milanning Inter klubi qiziqish bildirmoqda. Belgiyalik to'pora Romelu Lukaku jamoani tark etsa, Nerazzurrilar afrikalik futbolchini o'z safiga qo'shib olishga harakat qilib ko'radi. Aubameyang aristokratlar bilan 2024-yilning o'rtalariga qadar shartnomasi bor, uning transfer narxi 7 million yevroga baholanmoqda. Pierre-Emerick joriy mavsumda APLda 14 o'yinda maydonga tushib, bitta gol ura oldi xolos. Shomurodov uchun turk klubi taklif bilan chiqadi. Italiyaning Spezia klubi safida mavsum yakuniga qadar ijarada harakat qilayotgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov yozda Turkiya chempionatiga yo'l olishi mumkin. Turkiya ommaviy axborot vositalarida yozilishicha Trabzonspor mavsum oxirida Roma'ga Shomurodovni sotib olish huquqi bilan ijaraga olish taklifini yuboradi. 27 yoshli Shomurodov Italiya chempionatida bu mavsum 12 o'yinda bitta gol urdi, yana uning hisobida bitta sariq kartochka ham bor. Eldorning Roma bilan amaldagi kelishuvi 2027 yilgacha tuzilgan.